assalomu alaykum hammaga. Bugun 31 mart 2020 yil Denovda karantindagi ko'rinishi, karantin vaqtidagi mashinalar deyarli yo'q, stengalar yopilgan, oshxonalar ham yopilgan, mana narujni bar, kafelar, saloylar, mana denimni oldilari eng gavjum bo'ladigan joylar. Mana hunarmandlar savdo qiladigan rastalar ham yopiq. Hamma joyda ko'rishga harakat qilaman, iloji boricha odam gavjum joylar. Thank you.